Xudoni qilichini ovozi yo'q, agar ursa davosi yo'q, davosi yo'q. Taqdirda shu kunlar yozilgan ekan, bog'da gul quridi, o'sdi tikan. Qahrini keltirdik, maqtanib kerildik. Xudo qahr qilsa hech gap emas ekan. Ey banda, dunyoni olaman deydi, hammasiga o'zim hukmron deydi. Zar bilan hamma yoqni hal qilaman deydi. Ey adashgan xatosin tushunib yetsaydi. Qochgan ham Xudo deydi, quvgan ham Xudo deydi. Xudo kimni yollaqiydi, kimni esa ayamaydi. Derlar, otning o'limi itga bayram. Bu vabo, bu balo, yurakda alam. Bundan kimdir omon, kimlardir vayron. Qarini ayamas kichiklar hayron. Vahima qilmagin, darddan qo'rqmagin. Yordaming ayama, bir chetda turmagin. Bu yurtga kelgan to'yi unutmagin. Faqat o'zingga emas, ko'pga so'ragin. Tiriklar qabrimga tosh qo'ysam deydi, eli yurt oldiga osh qo'ysam deydi. Ketganlar orzusi bir bora qaytib, sajdaga boshimni qo'ysam deydi. Qaysidir yurtga balo kelganda, buzg'unchilik ko'p bo'lgan joy deymiz. Lek dunyo shu holatga tushganda, afsus, nadomat, g'am yeymiz. Omonat berilgan bizga bu umr, tinchlik, sog'lik, halovat, huzur. Hayvonot, mavjudot, tabiat omonat. G'animat bilmay qilmadik shukur. Boshga kelgan sinovdur yomon. Tangrim kimlarni sababchi qildi, jonini garovga qo'yib vabo tomon. Mening burchim deya jonini berdi, jonini berdi. Ey adashgan, nafrati yomon. O'sha sen qo'l ko'targan aziz inson bo'lib chiqdi zo'r, mard, begumon. Zabon qahramoni, shifokor inson, inson. Zamon qahramoni, shifokor inson. Inson bo'lib tug'ildik, esdan chiqmasin. Odamzod qadri hech ham sinmasin. Butun dunyo xalqining boshida balo. Yo Rab, asra deb qilamiz duo. Yo Rab, asra deb qilamiz duo.